Bizi işletirken plastik idişlerimiz. Doktorlar bot bot tekrarla yaptı. Plastik idişte ısı onarsan yeb olmaydı. Çünkü bana şu rakka yok ki bir başka keserliliğe obarada edip ayeti yaptı. Onu ise plastik köpeği öyle yaptı. Alergi yeb yaptı. Yaş balalar, iki kekirmeyen, üç kekirmeyen ballarda alergi yeb ol. Hatta bana o ne edip koyardı? Yüreğden akasını insult değil mi? Şunu yaşar yaptı diye yaptı ayrım doktor ülkeler. Mık kahmeyi koydu hazırki ustalar. Acaba bilesin mi? Arra işletmeyi koydu hazırkiler. Rrrr arra dık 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 durup bana kakadığı mıkı var. Sveto çıkması ustamazdı bunlar. Assalamu alaikum aziz braderlerim. Videonu keng tarqalishi uchun like bosishni unutmayın. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rakshayka matka diagnoz qo'ygan edi 3 yil oldin. Keyin Turkiyaga borib, operatsiya qildirib, nur kimyolar olib kelgan edi. Keyin yaxshi yurdim. O'tgan yil nervologichki bo'lib boshimga berib, yana shu nima joydan takolandı. Ha, yana şu rubets joyda yana rivojlandı. Keyin boshimga berdi. 2 marta sudirgi bo'ldi. Hozir haydan ichishdan oldin o'zi qanaqadir og'riq yoki masalan chentilik ko'ngil aynishimi yoki boshi qanaqadir holatda bo'lib turarmidi o'zi? Boshimni ko'tara olmas edim. Shu sudirgi o'tgan yil 2 marta sudirgi bo'ldim. Davlenalarim chiqaradi. Hozir yaxshi. Alloh. Hozir kamaydim sudirgingiz? Hozir sudurga bo'lmayapti. Bo'lmayaptimi? Ko'rsa emasan. Juda xursand. Allohga shukr, bosh og'riqlarim qolgan. Men fevral oyidan, 4-fevraldan boshlagan edim ichishni. Allohga shukr, yaxshi, tetik, quvvatim yaxshi. Ko'rsa emasan. Yiyapman, ichyapman, analizlarim yaxshi chiqyapti. Birdan doktorga lecheniyani birma-bir olib boryapman. Allohga shukr, yaxshi hammasi. Germaniyadagi bitta katta shifoxonaga yozib qo'yibdi. Biz qornimiz ochmaguncha ovqat yemaydigan va agar ovqatlansak, to'ymagunimizcha ovqatlanadigan qavmimiz. Tayiga bu sitatani bu iqtibosni egasi deb arab shoiri Muhammad ibn Abdulloh deb yozib qo'yibdi. Bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning muborak hadis shariflari. Ular payg'ambar deb tan olmayapti, lekin shoirning gapida bo'lsa ham shunga amal qilyapti. Kişiye dert, musibet kaçan yetedi? Allah Azze ve Celle'nin menhaciden çıkıp gitgenidir. Allah da Allah eşşafi, şifa bir göçü bulgen zat. Keselilerden saklanışlıydaki asasi kayda şu. Biz şunu diye kavmimiz ki, karnımız açmak için avukat yemeyimiz. Eğer avukat yesek, tuy günümüz şey yemeyimiz. Bana şu prinsipine yaşarken adam kesel bu miydi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler, Al-ma'idatu baytudda. Oshqozon kasalliklarning uyi. Qornimiz ochmaguncha ovqat yemaymiz. Agar ovqat yeyish kerak bo'lsa, qornimiz to'yguncha yemaymiz. Ovqatlanishlikdagi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnati, shariatda jadvali, shariatda ramkasi qanaqa edi? Ko'ring. Rasululloh aytibdilar, qornimiz ochmaguncha ovqat yemaymiz. Ha, bizda povod bo'lib qolsa ovqat yoramiz. Bitta nonushtadan chiqdik. O'zi to'ldirganmiz birinchi nonushtada. Ikkinchi nonushtaga borib ham polniy programma olib kelamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Yo men sho'ra ichmayman deb qolsa bitta sho'rani osh qo'yadi. Yo men osh yemayman deb qolsa olib kelmaydi. Yo'q, endi sop qo'yibdi, nima qilib qo'yaylik? Xo'p, ikkinchi nonushta ham o'tdi, uchinchisiga ham boramiz. Mana yoz kunlarida bilasizlar, uchtasiga zo'r qo'yganmizda, to'g'rimi? To'rtinchisiga o'sha ishga borishga to'g'ri kelib qoladi. Uchinchisiga borib ham to'liq olib kiradi. Bo'pti endi bugun ko'p yeb qo'ydim, abet qilmayman demaydi o'sha odam. Nima qiladi? Oy, abet qanday qilmayman? To'y günimizcha yemaymiz deyilyapti hadisda. Desa, biz to'ymasak turmaymiz. Yana ikkita shashlab kelsinmi? Yo, ikkita emas, bittadan bo'ladi. O'zi turib ketsa bo'laverardi o'sha ovqati bilan. Keyingisi, agar yesak deyaptilar Rasululloh, oshqozonni 3dan 1 ovqatga 3dan 1 suvga, 3dan 1 havoga deyapti. Desa biz 3dan 1, 3dan 1ni umuman bilmaymiz. Xuddi shunasan bir ukamiz aytgan edi betimga ila. Domla,
Men unaqa 3dan 1, 3dan 1ni bilmayman men, deyapti. Qonim to'yganini bilaman, deyapti. Yana idishlarning eng yomoni dedilar Rasululloh. Inson balosi to'ldiradigan idishlarning eng yomoni bu qorin deb tursa, qorin to'ydirish siz bilan bizning hayotimiz mazmuniga aylanib qolmayaptimi? Kecha lamon yo'ldik. Bugun nima yeymiz? Bugun somsa yeymiz. Falon joyda somsani yaxshi qilyapti ekan. Probkalarga tiqilib bo'lsa ham borib osh yeb kelamiz. Kulyapsizlar, yig'lashimiz kerak o'zi aslida. Rasululloh aytdilar, umurtqani tikka qilishlikka kifoya qiladigan ovqat ovqatlarning eng yaxshisi. Umurtqani tikka qilishlikka kifoya qiladigan ovqat ovqatlarning eng yaxshisi. Ha, endi bu yerda ovqatni ko'p oz yeyishlik masalasi shu musulmon kishini nima ish qilishligiga ham qaraladi. Beton qo'yayotgan bo'lsa, u ko'p yeydi tabiiy. Tolada ketmon chopayotgan bo'lsa, tabiiy ko'p yeydi. Og'ir jismoniy mehnat bilan shug'ullanadigan odamlar ko'p yeyish kerak. Ammo klaviaturada o'tiradiganlarchi? 2 kilo yukdan oshchasini ko'tarmaydiganlarchi? Aytyapmiz-ku, insonga kasal qachon yetadi? Fa iza maridtu fa huwa yashfin. Ibrohim alayhisalom aytibdi Qur'onda. Agar men kasal bo'lsam, u zot Robbim menga shifo beradi. Alloh to'ydiradi, chanqog'imni qoldiradi, yaratdi, hidoyat qiladi deyapti, lekin kasal qiladi demayapti. Kasal bo'lgan paytimda u menga shifo beradi. Bizni kim kasal qilar ekan? Agar siz bilan biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga mana shu ovqatlanishlik bobida zo'r amal qilganimizda kasalni tashvishini qilmay qo'ysak bo'lardi. Oshxona, banisa, oshxona, banisa, oshxona. Orada nima bor har bittasida? Apteka bor. Orada apteka bor. Yoshi 93'dan o'tgan bir jalil olimdan so'raldi. Jismonan sog'lom, hamma a'zolari o'rnida qanday qilib erishdingiz bu narsaga desa, u kishi aytdiki, bu a'zolar, bolalarim, bu a'zolar Allohning bizga bergan omonati edi. Biz omonatni saqladik. Ya'ni sunnatga amal qildik, shariatdan chiqmadik. Alloh taolo qariganimizda bizga bularni saqlab berdi deb javob berdi. Man asha taqiyan, asha qoviyan. Kim taqvodor bo'lib yashasa, quvvatli bo'lib yashaydi. O'tgan darsimizda aytdik, Alloh azza va jalla bu koinotdagi qonunlarni sobit qilib yaratdi. Temir million yil burun temir edi, hozir ham temir. Suv oqib turadigan qilib yaratdi, suv oqib turibdi. Bu narsalar yer aylanib turibdi, kun tun almashib turibdi. Bandalarning fe'llariga aloqasi yo'q. Ya'ni bandalar taqvodor bo'lsa ham temir temirligicha turaveradi. Bandalar fosiq fojir bo'lsa ham suv oqib turaveradi. Mana shu qonunlar sobit. Insonning fe'liga hech qanday aloqasi yo'q. Ammo ikkita qonunni Alloh taolo o'zgarib turuvchi qildi. Nima nima edi u? Rizq va sog'lik qonuni. Mana shu ikkita narsa siz bilan biz ustimizdagi qonun, bizi fe'limizga bog'liq. Astag'firulloh. Wa lanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Va albatta sizlarni xavfu xatar, ochlik, mol va jon va meva chevalarni kamaytirish kabi narsalar bilan imtihon qilamiz. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim va rahma. Biron musibat kelganda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta u zotga qatguchilarmiz deydigan sobirlarga xushxabar bering. Ana o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat, rahmat bordir va ana o'shalar haq yo'lni topguchidirlar. Boyaga aytgandek kasallik, dard, rizqdagi tanglik, kambag'allik, yetishmovchilik bular bandalarni qilgan ishi tufayli ular ustiga keladi. Demak, rizq va sog'ligidagi tanglik, nuqson, kamchilik ilohiy tarbiya ekan. Ilohiy tarbiya ekan. Ma min asratin va la ihtilaji araqin va la khadsha udin illa bima qaddamat aydikum va ma yaghfirullohu akthar. Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari Baro ibn Azib roziyallohu anhudan Ibn Asokirdan Rasululloh aytadilar. Qadamni toyilib ketishimi, poyning qaltirashimi, titrashimi, cho'pni biror joyimizga shilib yuborishimi borki, qo'llaringiz
qilgan narsa sababidan sizlarga yetadi. Alloh kechirib yuborgan esa bundan da ko'proq. Oyog'ingiz toyilib ketdi. Yoki bir poyiz qaltiradi, titiradi. Qo'lingizda narsa tushib ketdi. Yo teringizni bir cho'p shilib yubordi. Bularda bari o'zingizlarni qilgan ishlardan deyapti. Ma'qulmi? Uxlamadim, ha desa ko'p yubopman. A bittaro. Ve bizichi mana shu kechqurunda ovqat yeyishimiz bormi? Yani qanaqa ovqat yeymiz kechqurunda choyxonada? Qo'y yog'i, qo'y go'shida, devzira guruchida oshiymiz yani. Yani bu organizm o'rganib ketgan. Yaralgandan beri shunga yeb yotadi-da. Lekin sekin-sekin bilan inson jasadi o'rganar ekanda ko'p narsaga. Kelinglar shu narsani kamaytiraylik. Mana 21. asrning vabosi stress deyiladi. Stress nima? Qotib qolish stressmi? Qotib qolish stress emas. Tushkunlikka tushish, qo'rquv, xavotir, ha? Qalbi xotirjam bo'lmasligi, istirob, mana shu hammasi stress. Uchinchi uyga keldingiz, menga tegmadingiz-da? Menga tegma, bor. Ovqating bir, bor. Men tek qo'y. Men nima qilaman? Stress ne'mat qilaman deydi. Miyani charchog'ini yozadigan narsa ovqat emas. Jismoniy mehnat dedi. Bu eng peshqadam tabiblarning berayotgan tavsiyasi. Agarot chopasi chiqib. Qo'y bo'lsa qo'y, qo'yingiz bo'lsa qo'yingizni junni olasiz. Tayini chopasiz. Terelarni qirqisiz, baliq tutasiz. Jismoniy mehnat aqlni dam oltiradigan narsa ekan. A biz nima qilamiz? Yotib olib telefon o'ynaymiz. Stress ne'mat qilyapmiz. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. 21. asrni vabosi, chumasi, stress deyildi. Mana shu asabiy tanglikni sababi shu insondagi tavhidni zaifligi. Tavhidga bo'lgan iymonni zaifligi insonni mana shu stressga olib boradi. Insonni jasadida birodarlar millionlagan saratoniy kletkalar bor, rakovi kletkalar. Tabiblarda aytishga qaraganda bular ishlamay turar ekan, uxlar ekan. Ularni bosib turgan to'siqlar bor. Shu to'siqlar yo'q bo'lib qolgan paytda mana shu kletkalar uyg'onadi, inson rak kasaliga duchor bo'ladi. O'tgan asr bilan bu asrni taqqoslaydigan bo'lsa, rak kasaliga duchor bo'lganlarning soni 10 barobar, balki undan ko'ra ko'proq ziyodalashib ketibdi. Yana aytilyaptiki, agar o'tgan asrda yashagan odamni ustiga bu asrda yashayotgan odamni ustiga tushayotgan bosim yuklatilsa, o'tgan asrda yashagan odam ko'tara olmay o'lib qolar ekan. Lekin sekin-sekinlik bilan yuklatilganligi uchun ko'tarib yuribmiz. Mana shu to'siqni nima yechib yuboradi? Asabiylashishlik, qo'rquv, istirob, nafrat, gina kudurat, hasad va adovat. Alloh taolay aytadi mana shu munofiqlarga: "Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, ayting: Qul mutu bi g'oydikum. Shu adovatlaring bilan o'lib ketinglar", deb ayting. Qalbi xotirjam bo'lmayotganligi, istirobda turganligi. Hozirgi kunda birinchi o'rinda turgan kasallik mana stress deb aytdik, qo'rquv, tahdid, adovat, omonlik, osoyishtalik, xotirjamlik buni teskarisi. Ko'ringda, odamlar kasal bo'lib qolishidan qo'rqib kasal bo'lib qoladi o'zi. Faqir bo'lib qolishlik xavfida turib faqir bo'lib qoladi. Musibat kelishidan qo'rqib xavotirda yashab, shu keladigan musibatdan ko'ra kattaroq musibatga duchor bo'ladi. Birodarlar, inflyatsiyani o'ylab kasal, kurs ko'tarilib ketyapti. Kelishi mumkin bo'lgan xatarni o'ylab turib kasal. Bularni bari insonni asabiy, psixologik kasallari. Hozir aytganimizdek, yechim tavhid. Ertaga manaqa bo'lar ekan, narx manaqa bo'lib ketar ekan, qimmatchilik bo'lib ketar ekan, benzin faloncha so'm bo'lib ketar ekan, bizning pulimizning kursi tushib ketar ekan. Deyilsa, inson mana shu narsani o'ylab, qalbiga ovolib, siqilib kasal oladi. Musulmon odam nima deradi? Hasbunallohu va ni'mal vakil. Musulmonni biroq qo'rqitsa, anaqa bo'lib ketadigan, mana qo'lib ketadigan xotirjam turadi. Hasbunallohu va ni'mal vakil deydi. Qullan yusibana illa ma kataballohu lana. Ayting, bizga musulmonga Alloh yozganidan oshcha narsa kelmaydi deb ayting. Ana xotirjamlik. Endi bir musibat bo'ldi. Sizga yoqmaydigan ish bo'ldi. Nima deydi dinimiz?
annama asobaka lam yakun li yuxtiyaka. Senga yetgan narsa, yetgan narsa taqdirda senga yetishligi yozilgan edi. O'shuning uchun u narsa adashib ketmas edi. Endi taqdirda senga yetishi yozilmagan narsa senga kelmaydi. Undan qo'rqmaysan. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi. Mana shu tavhidga bo'lgan iymoni zaifligidan tavhidni tushunmagan odamlar stress bo'lib yuribdi, psix bo'lib yuribdi. Rizq Allohdan ekanligi, yaxshi kun, yomon kun Allohning taqdiridan oshcha bo'lmasligini bilgan mu'min siz ishdan bo'shadingiz desa nima deydi? Alloh taolo rizqda bitta eshigini yopsa, boshqasini ochadi dedi. Mana shu tavhid. Sekin chiqib ketaveradi. Bu faqat mu'minda bor. Mana shu tavhidga bo'lgan iymonimiz bizni mana shunday quvvatli qiladi, qalbimizni xotirjam qiladi. Musulmon odam stress bo'lmasligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Makka mushriklari juda ko'p tuhmat bo'xtonlarni qilishdi. U zot Makka yashagan davrlarida. Jinni deyishdi, sehrgar deyishdi. U zotni qalbiga ozor bo'ladigan gaplarni aytishdi. Mana shunday gaplardan odamlarda og'zidan chiqqan gaplardan payg'ambarimiz qalbi istirobga tushganida, demak inson xap bo'lishi bor ekanda, Muhammad alayhisolam siqildimi shunda? Alloh taolo aytayapti. Astagfirullah. Valoqat na'lamu annama yaziqu sadruka bima yaqulun. Ey Muhammad alayhisolam, ularni aytayotgan gaplaridan yuragingiz tor bo'layotganligini, siqilayotganligini bilib turibsiz. Dori nima? Fasabbih bihamdi robbika va kun minas sajidin va'bud robbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Bas robbizga hamd bilan tasbih ayting va sajda qiluvchilardan bo'ling. Yaqin, ya'ni o'lim kelgunga qadar siz ibodat qiluvchilardan bo'ling. Demak, asabimiz tarang bo'lganda, fe'limiz tor bo'lganda, yuragimiz siqilib, stressga kelganda tasbih ayt, Allohga hamd ayt, yechiladi deyapti. Subhanallohi va bihamdi. Subhanallohil azim. Rasulatganlardek kalimatani xafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan va habibatani lir rahman. Ikki qator so'z, ikki og'iz so'z, tilga oson, tarozida og'ir, Rahmonga yoqimli bo'lgan so'z. Ana stress ne'mat qilishdi yo'li birodarlar. Nima ekan? Subhanallohi va bihamdi. Subhanallohil azim. Yuragimiz siqilganda tasbih aytaylik. Demak, mana shu 21-chi asrning vabosi bo'lgan, chumasi bo'lgan stressga, asabiylashlikka davo nima ekan? Davo tavhid. Tavhidga bo'lgan iymon. Hamma yechim Allohning qo'lida deb bilishimiz. Siz bilan biz yaratgan Alloh taolo bizni hech kimga tashlab qo'ymasligiga aniq iymon keltirishimiz. Mana shu haqiqatni qabul qilsak, demak siz bilan bizda tavhidga bo'lgan iymon bor. Astagfirullah. Walillahi g'aybus samawati val ard. Va ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu va tawakkal alayh. Osmonlar va yer faqat Allohnikidir. Hech narsadan qo'rqma. Hamma yo'q Allohning qo'lida. Va barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur. Hamma ishlar ham Alloh taolaning qo'lida. Bas unga ibodat qiling va uning o'ziga suyaning. Sizning ishingiz ibodat qilish, unga suyanish. Qolganini Allohga qo'yib bering. Qolganini Allohga qo'yib bering, g'am qilmang, siqilmang. Demak, zamonamizda mana shunday bir asabiy kasalliklarni ko'payib ketayotganligi, rak kasalligiga chalinayotganlarni sanog'i ko'payib ketayotganligi bu iymonimizning zaifligidan, tavhidga bo'lgan iymonning zaifligidan va qalblarni quvvatsizligidan. Ishimiz, salomatchiligimiz, ahli oilamiz, rizqimiz bularni bari Alloh taolaning qo'lida. Agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, bizga hech qanday muammo yo'q. Agar biz Alloh bilan bo'lsak, Alloh biz bilan birga bo'ladi. Agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, bizga hech kim kuch yetmaydi. Na kasallikni ham, na stressni ham, na muammoni ham. Mana shu ma'nolarga hozirgi kunda insoniyat naqadar muhtoj bo'lib turibdi, birodarlar. Astagfirullah. Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Robbimiz aytayapti, agar bilsangiz, aytingchi, qaysi guruh qo'rqmay, xotirjam bo'lishiga haqliroq. Iymon keltirganlar xotirjam yashashga haqlimi yoki iymonsizlarmi? Robbimiz so'rayapti. Alladina amanu va lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn va hum muhtadun. Iymon keltirgan,
o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topguchidirlar. Shirk keltirmagan, Allohning tavhidiga iymon keltirgan, tavhid qalbida mustahkam o'rnashgan odam dunyoda xotirjam yashaydi. Mendan keyin nima bo'lar ekan bolalarim? Bu ketishda nima bo'lar ekan degan g'amni qilmaydi. Chunki sen Alloh aytgandaqa banda bo'l, seni bolalaringni Alloh taolo zoyi qilib qo'ymaydi. Dalil fakana abuhuma soliha. Xizr va Musa alayhissalomlar ikkita yetim bolani devorini tikka qilib urib qo'yishdi. Kahf surasiga qaytamiz. Shunda Musa alayhissalom so'radi, shu devorni egasini topib xizmat haqini olmaymizmi dedi. Shunda tushuntirdi nimaga urganligini. Bu devorni tagida xazina bor edi. Bu devor ikkita yetim bolaniki edi. To balog'atga yetib shu xazinalarni o'zlari chiqarib foydalanib olishliklari uchun Robbing devorni urib qo'yishlikka buyurdi. Nima sabab? Fakana abuhuma soliha. Bu ikkala bolaning ota-onalari solih odamlar edi. Siladi pulinglar, u siladi pulinglar. Siladi boyliginglar, akalar, siladi boyliginglar. U siladi rizqinglar. Bolalar rizqi boshqa. Agar uni rizqida bo'lsa, shu pul unga nasib qiladi. Agar bo'lmasa, siz ketgandan keyin bu pul ketadi qo'lidan. Shuning uchun bolalarimga uyqu beraman, dunyosini zo'r qilib beraman degan g'am asosiy g'am bo'lmasin. Ha, bo'lsa qilib bersak yaxshi, lekin esimizdan chiqmasin. Rizq kimning qo'lida? Chunki rizqi o'zi bilan-da u. Rizqi o'zi bilan. Siz unga tarbiya bera olasiz. Endi asrimizga kelib turib qaraydigan bo'lsak, bizni ishlatayotgan plastik idishlarimiz. Doktorlar bot-bot takrorlayapti. Plastik idishda issiq narsani yeb bo'lmaydi. Chunki mana shu rakka yoki bir boshqa kasalliklarga olib boradi deb aytayapti. Uning sari plastik ko'payaveryapti. Ishlatayotgan idishlarimizni qaraylik. Yeyotgan narsamizni qaraylik. Dehqonchilikni yoki chorvachilikni, bog'bonchilikni hosilini yaxshi qilishlik uchun qanaqa ximikatlarni ishlatyapmiz? Qayoqdan kelyapti ular? Kiyayotgan kiyimimizni qaraylik. Sintetika, yana bir balolar. O'shini kiygandan keyin allergiya bo'lyapti. Yosh bolalar, 2-ga kirmagan, 3-ga kirmagan bolalarda allergiya bor. Hatto mana u nima deb qo'yardi? Yuragidan qasini insult deydimi? Shuni yosharyapti deyapti ayrim doktor ukalarimiz. Palon yoshda tevasida bo'ladi, hozir pastga tushyapti deyapti. Nimadan bu? Mana shu turmush tarzimizni aynaganidan, shariatdan chiqib ketayotganligimizdan. Har kuni olayotgan havoyimiz, mana gaz, zararli gazlar, ishlab chiqarishda tutunlar va hokazolar. Shuning uchun birodarlar, bizi asrimizga kelib turib, bu saraton kasali bilan, rak kasali bilan og'rigan odamlarning soni avvalgi davrlarga qaraganda 10 barobar ko'payib ketdi. Bularning bari Alloh taolaning manhajidan insonlar chiqib ketayotganligini belgisi. Yechim dinga qaytish. Yechim tavhidga qaytish. Yechim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga qaytishlik. Inshaalloh shunda siz bilan biz Alloh taolo o'zini Ash-Shafi ismi bilan shifolaydi va mana shu dard musibatlardan saqlaydi. Jismoniy mehnatda sport demasangiz bo'lmaydi hoj aka hozir. Jismoniy mehnatda siz mehnat qilmay qo'yganmiz. Chunki qo'shnimizga ust ishlayapti, bir arava rastvorini qilib turib TV ko'taradigan apparati bor ekan. Shunga ham chidamayapti deyapti bolalar ustalar. U qanaqa edi avval? Ip bilan tortamidi TV-ga? Aravani ko'taryapti. 8 qop sementni ko'taradi domla deyapti haligi apparati. Miq qoqmay qo'ydi hozirgi ustalar. Hoj aka bilasizmi? Arra ishlatmay qo'ydi hozirgilar. Rrr arra duq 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 qilib turib, anaqa qoqadigan miqi bor. Sveto chiqib qolsa ustamasdi bular. Hatto o'sha rekasini tiladigan stanoq ishlatmayapti, tayyor upakovka qilingan, kesilgan tayyor nab kelyapti. Birodarlar, hoja akamiz shu jismoniy mehnat ham aytib qo'ying deyapti. Jismoniy mehnat demay, sport qilishimiz kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum aka-uka, opa-singillar. Agar siz Rossiyadan kredit chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing. 100% ishonchli va necha yillik tajribaga ega bo'lgan birodarlarimiz komfort mashinalarida xizmatingizda bo'ladi. Uyingizdan olib,
Moskvaga metrogacha olib kelib qo'yishadi. Bizning kanal nomidan chiqsangiz, inshaalloh skidkalari bor. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.